endi do'stlar uh, mana shu retseptorlarda uh, hosil bo'lgan harakat potensialining bosqichlari haqida gaplashib o'tamiz birinchi navbatda demak bizga o'zimizni mana harakat potensialini jadavali kerak bo'ladi biz o'tgan darslarda gaplashganmiz uh, hujayra tinch holatda tinch holatda hujayraning ichida manfiy ionlar juda ham ko'p bo'ladi hujayra tashqarisida musbat ionlar nima bo'ladi ko'p bo'ladi ners tenglamasi bo'yicha biz hisoblagandik hujayrani ichi masalan minus yetmish deb olamiz endi uh, bu nima manfiy zaryad hisoblanadi endi ba'zan bu zaryadimiz har ayrim hujayralarda boshqacharoq bo'lishi mumkin ya'ni bu hujayrani qo'zg'aluvchanligiga qarab bo'ladi aytaylik muskullarda yoki neyronlarda shu ko'rsatkichni aniqlashimiz mumkin albatta bu ham nima o'zgaruvchan qiymatga ega bo'ladi bu albatta hujayrani ichidagi ionlarni konsentratsiyasiga bog'liq hisoblanadi endi bu aytaylik bu tinchlik potensiali tinchlik potensiali vaqtida hujayra qo'zg'almaganda demak hujayra ichi nima minus yetmishga teng bo'ladi endi yana bitta chizgi o'tkazamiz mana burcayla, teylik, bunu, bunu, bu joydan aytaylik bu buni nima deymiz bu bo'saba deb ataymiz buni bo'sag'a deb ataymiz Xo'p, nima uchun bunoqa? aynan bizga berilayotgan sezgi stimullari, sensor tizimga berilayotgan ta'sirlar qachonki shu bo'sog'aga yetib borsagina inson sezadi nima degani e, Masalan, uchun mana kimdir pichirlab juda ham sekin gapiryapti uni men eshitmasligim mumkin chunki sensor tizimga ular kelib urilyapti faqatgina harakat potensiali harakat potensiali mana bu bo'sog'agacha yetib bormaydi Bo'sog'agacha yetib bormay qaytib tushib ketaveradi o'shaning uchun u berilayotgan sezgini nima qilmayman men sezmayman buni qachon sezaman qachonki o'sha inson ovozini biroz balandroq qilib gapiradigan bo'lsa keyin bu sezgini nima qilishi mumkin sezishi mumkin bo'ladi chunki bunda harakat potensiali bu berilayotgan ta'sirni kuchi harakat potensialini nima bo'sog'agacha olib chiqadi bo'sog'adan keyin albatta ko'tariluvchi yani depolyarizatsiya repolyarizatsiya va nima yana qaytadan tinchlik potensialiga tushib olamiz sababi mana bu bosqichda bo'sog'aga ko'tarilish bosqichida asosan nima erkin natriy kanallari va voltajga bog'liq natriy kanallari juda ham muhim rol o'ynaydi va nima natriy kanallari faol ishlaydi hop natriy kanallari faol ishlagandan so'ng nima o'zi bu musbat zaryad musbat zaryad hujayrani ichiga kirgan sari ya'ni natriy kanallari ochilib hujarani ichiga musbat zaryad kiradigan bo'lsa qanaqa bo'ladi aytaylik e mana minus yetmish turibdi nisbiy olamiz plyus bir bitta zaryad qo'shsak nima bo'ladi minus oltmish to'qqiz bo'ladi bunga yana bitta zaryad qo'shsak nima minus oltmish sakkiz bo'ladi ko'rib turibmiz nima natija sekin asta ko'tarilib boryapti sekin yuqorilashib boraveradi demak plyus natriy ionlari hujayra ichiga kirib borgan sari minus yetmishimiz yuqorilab boraveradi aytaylik mana bu minus qirq deb olsak minus qirqqa yetganda bo'sig'aga yetadi ge va nima qo'zg'alish paydo bo'ladi o'sha ta'sirni biz nima qilamiz sezamizki kimdir gapiryapti degan xulosaga kelamiz endi mana yani, bu fazada nima birinchi erkin natriy kanallarini ulushi balandroq bo'lsa keyinchalik nima voltajga aloqador ya'ni hujayrani ichi musbatlashib qolganligi uchun voltajga aloqador natriy kanallari juda faol ishlashni boshlaydi faol ishlagandan so'ng nima bu jarayonga kalsiy kanallari ham qo'shilishi mumkin endi bu albatta sezgi a'zosini tipiga qarab. kalsiy kanallari yani ham qo'shiladi nima harakat potensiali yuzaga keladi hujayrani ichi to'liq musbatlashdi aytaylik bu ba'zan 10 gacha ko'tarilishi mumkin demak ba'zan plus gacha nima ko'tarilishi mumkin bo'ladi asosan kelinglar biz plus 10 o'nni olamiz va bu yuqori qo'zg'alish degan. ya'ni biz o'sha sezgini to'liq his qildik degani va unga nima endi nima javob reaksiyasini beramiz endi shu holatda sezgi a'zolarimiz shu holatda qolib ketadigan bo'lsa albatta bu sezgi a'zoga manfiy ta'sir qiladi va bizda nima moslashish degan jarayon boshlanib ketib qoladi unga hozir batafsil to'xtalamiz endi bu fazani biz nima dedik dedik depol deb yozib qo'yaman endi ba'zi bir sensor tizimlarimiz bor misol uchun fotoretseptorlar ya'ni ko'zdagi fotoretseptorlarda bu jarayonni teskarisi bo'ladi qanaqa fotoretseptorlarda hujayra ichidagi kaliy tashqariga chiqarib yuboriladi natijada tasavvur qilamiz minus yetmish minus bir nima nechchi bo'ladi minus yetmish bir minus yetmish minus besh deylik barobar minus yetmish olti chunki minusga minus, minus bo'ladigan bo'lsa yana minus son kelib chiqadida demak borgan sari nima mana bu e, harakat tinchlik potensiali chuqurlashib boryapti qutublanish ya'ni manfiy bilan musbatlarni orasi nima kattalashib boryapti shuning uchun bu fazani biz ya'ni fotda buni biz demaymiz buni biz fotoretseptorlar uchun giperpolyarizatsiya deymiz ya'ni giper degani ko'p degani miqdori baland degani i polyar deganda qutb demak giperpolyarizatsiya degani qutblanishni ortishi şey degani ya'ni o'sha plus bilan minus orasi uzoqlashib boraveradi yani. degan endi uh, harakat potensiali paydo bo'lgandan so'ng endi nima qaytadan bu uh, retseptorni keyingi uh, uh, sezgini sezishi uchun nima qilamiz tayyorlaymiz uning uchun hujayrani ichida musbat ionlar qolsa hujayrani uh, nima qiladi keyinchalik energiyasi tugab uh, keyingi kelayotgan ta'sirga javob reaksiyasini hosil bo'lishini sekinlataveradi shuning uchun bu hujayrani tinchlantiramiz uning uchun nima hujayrani ichidan kaliy ionlarini nima qilamiz tashqariga chiqarib tashlaymiz kaliy ionlari hujayra tashqarisiga chiqib ketadigan bo'lsa kaliy kanallari ochilib erkin kaliy kanallari orqali ko'plab kaliy ioni tashqariga chiqadi bu repolarizatsiya deymiz. ya'ni qutbni qayta tiklanishi yani endi <laughs> repolyarizatsiya fazasi ba'zida kanal kali kanallarini sekin yopilishi hisobiga nima minus yetmishdan ham pastroqqa tushib ketishi mumkin mana ko'rib turibmiz minus aytaylik yetmish beshgacha tushib yana qaytib nima harakat potensiali tinchlik potensiali nuqtasigacha yetib boradi va nima keyingi berilayotgan stimulga retseptorimiz yana tayyor uni qabul qilishga tayyor holatga keladi endi bu yerdan hosil bo'lgan sezish sezgi siz, bo'lsa nima keyingi nervga nima nerv tolasiga uzatib yuoriladi yoki neyronga uzatib yuboriladi endi <coughs> bu yerda kalsiy kanallarini gaplashib o'tdik nima uchun sababiki kalsiy kanallari juda yam muhimligi mana bu joyda aytaylik bu retseptor bo'lsa retseptorni ichida aytaylik glutomat bo'lishi mumkin qo'zg'atuvchi glutamat, qoz glutamat. mana shu gulutamatni uni ostida turgan neyronga neyronga va u orqali nerv tolasiga o'tkazib yuborishimiz uchun uni nima vezikuladan yorib mana bu joyga olib chiqishimiz kerak bo'ladi shu vaqtda nima kalsiyni roli muhim hisoblanadi demak bu sezgi a'zolaridagi harakat potensiali endi ba'zidan sezgi a'zolarimizga ta'sir kuchli bo'lsa nima bo'ladi sezgi a'zolar moslasha boshlaydi misol hərəkət, sekin moslashadigan retseptorlarimiz bor va nima tez moslashuvchi tez moslashuvchi retseptorlarimiz bor sekin moslashadigan retseptorlar asosan bular harakat muskullar harakatdagi duklar va undan tashqari bosimni sezish va sekin og'riq boru mana bu sekin asta paydo bo'ladigan og'riqni sezishda qatnashuvchilar bular sekin moslashadi endi uh, tez moslashuvchilar asosan bular uh, nima <coughs> sipalashni sezish yoki man paxin tanachalarni sezish vibratsiyani sezish tanaga nimadir tegib yoki urilayotganini sezishda nima uh, bular tez moslashuvchan hisoblanadi uh, sababi masalan kiyim uh, kiyganmiz aytaylik shu kiyim ham tanaga qanaqadir bosim beradi qanaqadir ta'sir o'tkazadi lekin uni ta'siri nima judayam sus bo'ladi ular asosan siypalash retseptorlari bilan paxini tanachalarga ta'sir qilishi mumkin kiyimlarimiz o'shaning uchun bular nima tezda moslashib qoladi inson kiyimga demak bu nimasi moslashuvchanligi endi retseptorda hosil bo'ladigan harakat potensiali haqida ham gaplashdik endi undagi qo'zg'alishni nima qaysi yo'llar orqali bosh miyaga yetib borishi haqida gaplashamiz demak sezgini uzatilishi birinchi navbatda jarayon nimadan retseptordan boshlanadi aytaylik mana bu retseptorni oladigan bo'lsak jarayon retseptordan boshlanadi demak bu birinchi asosiy qism hisoblanadi keyin birinchi uzatish tizimiga uzatiladi aytaylik bu joyda birinchi tartibli neyronlar bo'ladi asosan demak birinchi tartibli neyronlar mana bu nimada Uh, umurtqalararo uh, ga orqa miyani orqa shoxiga yaqin tugunni ichida joylashgan neyronlar bo'ladi demak bular, bular birlamchi tartibli uh, birinchi tartibli neyronlar deyiladi endi undan so'ng biz ikkinchi tartibliga o'tamiz ikkinchi tartiblilar mana bu e, nimada e, orqa miyada joylashgan neyronlar hisoblanadi orqa miyada joylashgan neyronlar hisoblanadi bular nima ikkinchi tartibli neyronlar deyiladi bu yerdan impuls demak ikkinchi tartibli neyronlarga uzatiladi yo tezkor javob beriladi mana bu neyronlar demak bu e, birinchi bo'lsa bu nima ikkinchi neyronlar agar uni biz sezgini bosh miyaga uzatib uzatioradigan bo'lsak endi biz uchinchi neyronlarga e, yaqinlashamiz aytaylik buni biz qarama e, qarshi tomonga tamam kesib o'tishi lozim bu jarayon car aytaylik mana o'ng tomondan kelgan sezgilar chapga kesib o'tadi chapdan kelgan sezgilar o'ngga kesib o'tadi kesib o'tgandan so'ng endi mana bu e, zonalarimiz mana bular oq ok modda hisoblanadi oq ok modda degani asosan nima tolalardan iborat degani asosan tolalardan iborat bo'ladi tolalar degani faqat nima impulsni o'tkazadi bosh miyadan tanaga tanadan bosh miyaga shu tartibda qarama qarshi tomonga o'tgandan so'ng e, keyingi tartibli neyronlarga ne nima qilinadi uzatiladi aytaylik e biz past mana e, bu joydan ketdik keyingi tartibli neyronimiz nima bo'ladi endi keyingi tartibli neyronlarimiz talamusda joylashgan bo'ladi nima bu tuzilmani nomi talamusni yadrolarida joylashgan bo'ladi nima uchun talamus sababiki talamus bu tanadagi sezgilarni nima qiladi markazlarga bo'lib beradi sodda qilib aytadigan bo'lsak og'riqnikiga uzatadi ya'ni talamus sezgini tartiblashtiradi endi bu nima edi uchinchi tartibli neyron keyingisi endi mana uni biz berilayotgan sezgini analiz sintez qilishimiz uchun keyingi sezgi zonasiga uzatamiz endi bu nima bosh miya bosh miya bo'ladi bosh miyani aya po'stloq qismlari bosh miya po'stloq qismlariga nima qilinadi uzatiladi demak bu oxirgi neyronlarimiz bu to'rtinchi tartibli neyronlar bo'ladi demak birinchisi tugunda de, ikkinchisi orqa miyani ichida uchinchisi talamusda to'rtinchisi nima bosh miya bo'ladi mana shu tartibda nima sezgi doim harakatlanadi agar bosh miya analiz sintez qilgandan so'ng nima qiladi harakat harakat zonalari orqali harakat yo'llari orqali aynan shu berilayotgan ta'sirga mos holatdagi javob reaksiyasini hosil qiladi demak bu sezgini harakat yo'llari bu yo'llar haqida bu yo'llarda joylashgan neyronlar haqida gaplashib o'tdik va hozir sanab o'tgan mana bu tolilarni mana bu yuqorigi tolilari ya'ni o'sha sipalashni bosimni reseptorlar harakatdagi muskunlarni harakatida qatnashadigan muhim retseptorlar bor ularni harakat yo'llari bilan mana bu harorat og'riq teginishni harakat yo'llari alohida alohida bo'ladi sababiki sababiki bizda mana bu e, alfa betda gammani tonlarni yo'llari <coughs> e, birinchi e, yo'llar hisoblanadi buni aytaylik bu orqa ustun e, yo'li deyiladi nima uchun orqa ustun yo'li deyiladi sababiki e, bularni harakatlanishi ya'ni yuqoriga qarab chiqib ketishi asosan qayerdan mana bu orqa ustundan kechadi mana bu joyda shuning uchun bularni orqa ustun uh, yo'li deb uh, ataymiz endi undan tashqari buni o'ziga xosligi qanaqa desak buni o'ziga xosligi kesishish nuqtasi mana ko'rdik chap tomondagi o'ng uh, tomondagi chap tomonga chap tomondagi o'ng tomonga o'tadigan joylar bor edi orqa ustun yo'lini kesishish nuqtasi asosan nima orqa miya uh, uzunchoq miyani n uzunchoq miyaning demak uzunchoq miyani pastki qismiga to'g'ri keladi qayerga ekan demak uzunchoq miyaning uh, pastki qismiga to'g'ri keladi qarama qarshi tomonga o'tib ketishi uchun chunki bu joyda ikkita yadro bor birinchi yadroymiz uh, nukleus uh, kunniatus nukleus kuniau uh, va keyingisi keyingisi nuklos endi kuniatusimiz asosan uh, kunia qo'ldan kelgan sezgilarni uh, aniqlab nima qarama qarshi tomonga o'tish jarayonida qatnashadi bu yadroyimiz endi nukleus grasilis bo'lsa asosan qayerdan oyoqdan keladigan sezgilar uchun qatnashadigan uh, yadro hisoblanadi orqa ustundagi demak uzunchoq meda joylashgan endi bu eslab qolishimiz kerak birinchi neyron bo'lsa hozir biz asosan qaysi ikkinchi neyron haqida gaplashyapmiz mana bu orqa ustunda demak o'ziga xos tomoni asosan nima ikkinchi neyron sohasida bo'ladi ikkinchi neyron sohasid bu orqa miyani o'sha tegishli segmentini o'zida qarama qarshi tomonga o'tmasdan qayerda mana bu joyda demak mana bu kirsak uzunchoq miya bor o'sha uzunchoq uzun miyani pastki sohasida nima bor uzunchoq miyani pastki sohasida keyin qarama qarshi tomonga o'tishi mumkin bo'ladi ikkinchi yo'limiz bor bu ikkinchi yo'limiz bu a, antero antero lateral yo'l deyiladi nima uchun bunaqa deyiladi sababi oldingi va yon a, yo'llar hisoblanadi bu demak tolilarni harakatlanishida de, ikkita soha bor demak bitta yon tarafda bor lateral tomonda bitta va keyingisi nima mana bu oldingi devorda joylashgan bo'ladi demak bu orqa miyani oq moddasi demak oldingi devor sohasida mana shu sohada ikkita ustun bo'ylab harakatlanganligi uchun buni biz antero laterial yo'l deb ataymiz bu yo'ldan asosan mana bu delta retseptordan kelgan sezgilar og'riq harorat va yengil siypalashdagi hosil bo'ladigan impulslar nima bo'ladi harakatlanadi demak bu impulslarni harakat qilishidagi yo'llar asosan demak bir lamchi tugunda ikki lamchi orqa miyani o'zida uch lamchi talamusda to'rtinchi tartib esa bosh miya quslog'ida joylashgan bo'ladi bularni neyronlari har bittasi esa nima bittadan sinaps hisoblanadi bu ham sinaps bu yerda ham sinaps bor bu yerda ham sinaps bor va bu yerda ham sinaps bor demak bu to'rtta de neyrondan iborat bo'lgan harakat yo'li va asosan eslab qolishimiz kerak orqa ustun orqa ustundan asosan demak mana bu joyda yuqorida sanab o'tgan harakatga aloqador ro reseptorlarga aloqador yengil siypalash bosim shunga o'xshash holatlarni sezuvchi -ha, yo'llar harakatlanadi va anterolateral yo'ldan esa keyingi mana bu deltaga aloqador yo'l hisoblanadi ya'ni og'riq harorat va nima teginish yengil siypalashgatan hosil bo'lgan sezgilar ya'ni impulslar asosan mana bu anterolateral yo'l orqali harakatlanadi ular ham talamusga boradi talamusdan keyin bosh miyaga boradi faqatgina antrateal yo'lni yuqoridagi orqa ustun yo'lidan farqi to'g'ridan to'g'ri o'sha segmentni o'zidayoq nima qarama qarshi tomonga o'tib oladi orqa ustunda esa bu bosh miyani e, uzunchoq miyani pastki sohasida ikkita yadro bor mana shu ikkita yadro orqali keyin nima qarama qarshi tomonga o'tib olish e, yo'nalishi paydo bo'ladi asosan bugun uh, sensor tizimga aloqador bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi e'tiborlaringiz uchun rahmat